Bolani kelajagi haqida kim o'ylaydi? Xavotirlanmang. Men bu haqida allaqachon qayg'urib bo'lganman. Bu yerda nima yozilgan? Kuniga bir marta ovqat paytida. Oshni kim qiladi? Keling, birga tayyorlaymiz. Voy. Siberian Wellness Mama Box. Homiladorlik. Bu umumiy hol ahvol uchun vitaminlar, ona qornidagi bolaning rivoji uchun mikroelementlar va go'dakning miya va asab tizimi uchun omega 3. Siberian Wellness Mama Box'dan homiladorlik. Bu ona va bolani quvvatlantiruvchi kompleks. Kuniga bir set yetarli. Ovqat qabul qilayotganda